Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana ko'rdingizmi, sizni ham poyqadamingiz bilan bugun tarixiy g'alaba bilan mana shu qadrli farzandlarim o'tiribdimi hammasi? Hammasi shu yerda sizni tabriklashyapti, chunki bu g'alabada sizni hissangiz katta. Biz juda faxrlanyapmiz shunaqa prezidentimiz borligidan va bu g'alabada butun siz boshchiligida butun xalqimizni tabriklaymiz va hammamizni g'alabamiz. O'shaning uchun bolalar ham hammasi shu yerda eshitib turibdi sizni. Hammaga hech shubhasiz mana shu bu tarixda milliy sportimiz sallanmasiga oltin harflar bilan bitiladigan bunday yorqin natija yurtimizdagi millionlab futbol muxlislari, butun 38 million xalqimiz tika turib 7dan 70 yashar ko'rdi. Mana shu munavvar oqshomda, qutlug' zafar ayyomida ko'p millatli butun O'zbekiston xalqi sizlar bilan faxrli ravishda faxrlanmoqda desak, haqiqatni aytgan bo'laman. Aminman, bu tarixiy yutuq xalqimizning ezgu maqsadlar yo'lida yana birlashtiradi. Ming minglab mana shu yangi O'zbekiston yoshlari nimaga qodir ekanini yana bir marta namoyon etdilar mani farzandlarim. Minglab yoshlar uchun bu ilhom manbaiga, ibrat timsoliga aylanadi. Yangi O'zbekistonni xalqaro obro' e'tiborini yanada oshirishga xizmat qiladi. Farzandlarimni doimo qo'llab-quvvatlab kelayotgan mehribon va talabchan ustoz murabbiylaringizni, milliy terma jamoa barcha a'zolarini sizlarga baxt va omad tilab, kecha kunduz duoda bo'lib kelgan ota-onalaringiz, aka-uka, opa-singillaringiz, barcha yaqinlaringizni o'z nomimdan, xalqimiz nomidan qizg'in tabriklab, ularga samimiy minnatdorchilik bildiraman. Timur, eshityaptimi? Eshityapti, eshityapti. Albatta, mana shu sizlarni saralash o'yinlariga naqadar kuchli raqobat ostida, keskin, shiddatli kurashlarda o'tgani, terma jamoamizga nisbatan turli bosimlar bo'lganini qaramasdan sizlar zarur ochkolar jamg'arib, azmu shijoatli yangi O'zbekiston yoshlari qanday yuksak marralarni egallashga qodir ekanini yana bir bor amalda isbotladilaring va man siz bosh hamma murabbiylarni va farzandlarimni tabriklayman. Ayniqsa bugungi o'yinda chinakam qahramon O'tkirbek Yusuf 6 marta asradi va man 6 marta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat, muhtaram prezident. Ko'z yoshlaring u quvonch ko'z yoshlari. Hozirgi aytgan gaplaringni eshitib xursand bo'ldim, balam. Rahmat, farzandim. Rahmat. Otabek Shukurov, yarim Odiljon Hamrabekov, Alijonovlar maydon markazida o'yinni to'liq nazorat qilib, raqiblarimizga imkon qoldirmaganini ham meni xursand qildi. Abbosbek Fayzullayevni tezkor harakatlari raqib himoyachilarini sarosimga solib qo'ydi. Rahmat katta, muhtaram. Eldor Shomurodov, Jamoliddin Masharipov o'yinchilarimiz butun jamoa ortidan ergashtirib, o'yin ruhini belgilab berdi. Rahmat. Albatta, Timur Tahirovich, man sizga ham alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat. Timur, hozir bitta gapni man aytaman, qaror farmonga qo'l qo'yaman. Butun o'zingiz bosh jamoaga O'zbekiston iftixori unvoni beraman. Rahmat kattakon, muhtaram prezident. Boshimiz osmonga yetdi. Timur, ikkita uchta bolalarga so'z ber. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Sizni tabriklaymiz mana shu tarixiy natija bilan. Rahmat, qahramonliging uchun rahmat, bolam. Rahmat kattakon. Juda ham xursand bo'ldik mana shu tabriklarni eshitib, hozirgi unvonlarni eshitib, boshimiz osmonga yetdi. Rahmat kattakon sizga. Duolaringiz bilan mana shu tarixga erishdik. Yana bir marta mana shu bugun telefonda ota-onalaringizga mani nomimdan rahmat. Mana shunday farzand o'stirganlar uchun hammalaringga, ota-onalaringga prezident rahmat deb aytdi deb hamma komandaga aytgan. Albatta, albatta. Rahmat kattakon. Hurmatli prezident, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tkirbek, man qahramon deb bilaman man seni. O'zim ko'rib hali quchoqlab rahmat deyman senga. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Rahmat kattakon siz tabriklaringiz uchun va shunaqa vatanimiz borligidan juda ham biz xursandmiz. E'tiboringiz uchun sizni va muxlislarimizni oldida yuzimiz yorug' bo'ldi deb o'ylaymiz. Xudo xolasa bundan ham yaxshiroq natijalar qilib, sizni va xalqimizni har doim xursand qilib yurishga harakat qilamiz. Rahmat, Jaloliddin. Bu ulug' ayon kunlarda butun xalqimizni xursand qildilaring. Hammasi vatanimiz va siz uchun. Rahmat katta sizga, e'tiboringiz uchun ham bizaga. Sog' bo'ling. Otabek Shukurovga beraman. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Otabek, assalomu alaykum, bolam. Tabriklayman yana hurmatli sizni ham alohida. Katta rahmat, sizni har bir qo'llab-quvvatlaganingiz biz uchun juda ham muhim. Biz har kuni mana shu jahon chempionatiga chiqishni juda ham rosa kutdik. Aytib o'tganingizdek, mana shu Arafa kunida, hayit kunida xalqimizga bayram ustiga yana bayram ulashdik deb o'ylayman. Sizga katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Esingda bormi aytgan gaplarim senga? Aytgan gaplaringiz kuch bo'ldi. Butun xalqimizni oldida yuzimiz yorug' bo'lishi uchun harakat qildik va buni uddalaganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Janni Infantino janoblari telefon qilib, shaxsan sizni, siz boshchiligingizda butun O'zbekiston xalqini mana shu azaliy orzu amalga oshgani bilan tabriklab, sizga o'zini katta tabriklarini va salomlarini yetkazdi. Katta rahmat sizga doimiy qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Shu futbolni eng katta cho'qqiga olib chiqishda birinchi o'rinda sizni, eng katta bizni menejerimiz, o'zimizni bosh murabbiy, haqiqatdan O'zbekiston terma jamoasini o'zingizsiz, hurmatli prezident. Katta rahmat sizga. Doimiy qo'llab-quvvatlab, barcha tashabbus, takliflarimizni o'zingiz to'g'rilab, butun dunyoga O'zbekistonni olib chiqdingiz hozir. Juda ham xursandmiz. Rahmat sizga. Bunchalik e'tiboringizda, bunchalik g'amxo'rligingizda boshqacha natija bo'lishi ham mumkin emas edi, yarashmas edi, hurmatli prezident. Katta rahmat sizga. Ushbu unutilmas tarixiy g'alabalaring bilan yana bir marta tabriklayman. Sog' bo'linglar, katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat kattakon.